Salom, bu videoda biz Minecraftda chetsiz astahalar modini qo'shib o'ynaymiz. Xullas, Diyorbek hozir bu haqida bilmaydi. Hozir Diyorbekka aytamiz. Diyorbek, Ha? mana sandiq ichini ochib ko'rdi. Yo'q! Aldamang, siz hammasini solgansiz-ku. Dabdala qilding hammasini. Tushunding? Endi ichidagi narsalarni olamiz. Xullas, obunachilar, aytinglar, bu sandiq chiroylimi, ya'ni Diyorbeknikimi yoki mana bu menikimi? Menikiga ovoz beringlar. Diyorbek, nima, biron nima de? Obunachilar, shu bilan ko'p like yig'sanglar, yana video qilamiz. Ana. Biz bular ishlatib ham ko'rmadik-da. Spotify'da bitta videosi bor, o'shandan bitta olib ko'raylik dedim. Keyin oldikda. Bu modni Play Marketdan скачать qildim. Sizlar ham скачать qilib o'ynamoqchi bo'lsanglar, shu videoni kommentariyasiga yozib qo'ygan bo'laman. To'g'rimi, Diyorbek? Ha. Endi nima qilamiz? Nima qilamiz? Narsalar kiyamiz yoki bilmaysanmi shuni ham? Okey, kiylikchi bitta. Voy, meni o'lmas qilyapti bu. Yo'q, o'lmas qildi. Men o'lmas bo'ldim. O'lmas menman. Mayli, yaxshi, zo'r. Bu effektlari bojora, men tezlikman, Diyorbek. Tezlikmi? Tezlikman, ey, bitta. Anolarni ham qiling. Men narsalar oldim hammani. Diyorbek, sen hali ham olganing yo'qmi? Men narsalarim asosiy inventarga qo'yib qo'ydi. Biz buni обзор qilib beramiz. Hech qanaqa drakon yutmaymiz. Mayli, shu videoda 5 ta like yig'ilsa, drakonni yutamiz. Bu qir. Yo, nima bu? Yo, menga ham kerak bunaqa narsa. Bormi senda? Kamga ham ber. Bek. Uncha ko'p emas, bilmadim. Balandroq gapir. Mikrofonimiz yaxshi emas o'zi. Okey, endi tekshirib ko'ramiz. Diyorbek, bitta uray, bitta urayda seni. Qancha joying ketdi? Jonim ketmadi. Qanday? Ketmayapti. Qanday qildim? Jonim ketdimi? Yo'q. Ay, keling bo'lmaydi. Нормальный bir. Shan qilmayapti. Voy. Archa videosi. Nima bu o'q otilmayapti? Men qayerdan bilay? Men bu boltani sindirib ko'ray. Turing. Bittasi Bizni qilaman. aldab ketishibdi obunachilar. Aldamagan hozir. Bitta otib ko'rayman unda. Aldabdi. Lekin bu Aldabdi. Ayta kuchugi. Qani? O'lib qoldi. Kuchugini o'ldirib qo'ydim, obunachilar. Yaramas. Jonim ketmaydi. Hozir qanaqadir qo'lidan qilib olaman. Qo'l narsani. Qo'laymi? Qanaqa qo'ra narsa? Anaqa. Qani? Kam. Men ucha olaman. Voy. Nima uchib ham bo'lmayapti? Nima bu? Oy zombi, sen bizni o'ldira olmaysan. Bu safar emas. Va-ha-ha-ha. Lekin Diyorbekni ham o'ldirib bo'lmayapti. Nimaga? Nimaga? Diyorbek qotib qo'ygan, ey. Diyorbek qotib qo'ygan. O'ldirib ham bo'lmayapti, yaramasni. Uchib ham bo'lmayapti. Biz aldab ketishibdi, Diyorbek. Jonga tegmang. Bora qoldi. Ey, hazillashdim. Jon ketyapti bu zombi. Zombi hech narsa qilolmayapti, lekin joyingdan buyoqqa ket. Bitta narsa ko'rib ko'raychi, mana nima endi? Biz aldab ketishibdi obunachilar, короче. Hech qanaqa описаниеga qoldirmayman, kommentariyaga qoldirmayman buni, chunki вообще aldab ketishibdi-yu. Evet. Diyorbek, shuni ham o'ldira olmaysan. Baxt. Bu yoqqachi. Diling chiqaraman bu yoqchi. U jonim ketmayapti вообще aytay. Заеб. Lekin o'lmayapman вообще, obunachilar. Mana shunisi yaxshi-da, to'g'rimi? Bu nima ekan, a? Qaysi nima ekan? Nima ekan? Jim turing. Boltami? Yo'q. Lekin yeri mana. Tosh ko'la ko'raychi endi. Nima endi bu, Diyorbek, men pastga tushib ketyapman. Nega? O'larmikinman? Yo'q, men shaxta topib oldim, Diyorbek, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Orqamdan tush, Diyorbek. Yo'q, nima bo'lyapti? Вообще ish bermayapti-yu. Meni qilichim qani? Aka, unda meni ham kovlash. Meni qilichim qani? Qilichim qani? Vardin bilan urushib ko'ramiz, Diyorbek. Vardin bilan. Vardin bilan urushib ko'raylik, Vardin. Vardin aka! Vardin aka! Pastlarda bo'ladi, Diyorbek, Vardin aka. Diyorbek pastlarda yo'q вообще-то. Xullas, bitta Vardin spam qilib qo'ymoqchimiz, to'g'rimi, Diyorbek? Ha. Kreativga o'tib oldik, xullas mana. Ketdi, Diyorbek. Ur. Qoldi. Bittada aytdik. Yoki 10 tasini o'ldiramizmi? Давай! Diyorbek, bitta ursa bo'lib qolyaptilar. Hammasini qo'yib tashlang. Qo'yib tashlayapman. O'ldiryapsanmi sen? Ha. Jinnilik qilamiz. Hammasini qo'yib tashlayapman, Diyorbek. Qochib ketdi menda. Bo'ldi. Qochib Bo'ldi. Qochib ketdi. Qochib ketdi. Yo'q. Bo'ldi. O'ldiramiz. Urib qo'yapti. Yo, what the fuck? Qo'lda ham urib o'ldirsam bo'lar. Qaranglar, ey obunachilar. Diyorbek, qanisan? Qanisan? What the fuck? Yeb qo'y. Qilichdan yeb qo'y. Uchirib uryapti bular meni. Yo, what the fuck? Buyoqqa sen. Shunga turish. Ichib oldi lan. Ana endi hammang ko'rasan mendan. What the fuck? Bo'ldimi? Sen zombiga balo bor. O'ldim hammasi? Yo'q. Creeper portla. Qasam sen. Ha, bitta qopdan aytdi, uni o'zim stil kill qilaman. Ey! Jim, unaqa qilma, unaqa ish qilma. Do'st, devorga tiqilib o'lyapti, ey. Sen hayotingni saqlab qolyapman, ey, urma men sen. Bo'ldi. Yo'rbek. Nima? Biz 64 ta qo'ygan bo'lsak, 64 ta mana shu Voy, narsani eshik olishimiz kerak kerak. jonimga tegdi. Qani nimalar bor ekan? Ha, urush. Ur. Ha, Diyorbek, urushtiryapman. Skeletga qarshi zombi, men skeletga ovoz beraman. Yutti, молодец. Endi seni ham o'ldiraman. Diyorbek, jinnilikda zo'rg'a qo'ydik. Ya, Mami nechta? skelet jonga tegdi. Ну да, bunday bo'lishi ham mumkin. Men shunchaki qirolman bu yoqda. Diyorbek ham bir tiyin. Chunki Diyorbek o'ldi, bo'ldi o'zi Diyorbek AFK bo'lib qoldi. Nimaga AFK bo'ldi deb so'ramanglar. Просто AFK bo'lib qoldi. Shuning uchun Diyorbek ham o'ladi endi. Bizdan ko'mvoramiz. Ko'mvoramiz ustidan bolalar. Diyorbek ham yo'q endi. Diyorbek yo'q endi. Hamma endi Abdal, ey bashara. Odam shu ko'rinishi bilan qo'rqitadi basharasiga. Sizlarda ham shunaqa bo'lganmi? Odam ko'rinishi bilan qo'rqitadi. Tezlikni, lekin mayli, qiziqganlar uchun normalniy ekan, no videoda ko'rgandek emas ekan. Normalniy lekin. Qiziqganlar uchun o'sha Play Marketning nomini yozib qo'yaman. Bemalol o'tib skachat qilib olsanglar bo'ladi. Ikkitasini qaranglar endi. Qilolmaysanlar sen. Senlar Diyorbek keldi, Diyorbek keldi. Diyorbek endi yo'q. Diyorbek ko'mib tashladim bolalar. Nima bo'ldi? Qalaysan? Ye. O'lib qoldi bechora. Ustidan yopib qo'ydik-ku. O'lib ketdi Diyorbek, o'lma. Sen o'lgansan Diyorbek, o'lgansan, bora qol. Yo'q, o'lmaganman. Birga bir PvP go'mi? Yo'q. Diyorbek, nimaga qo'rqasan? Bir-birimizni o'ldira olmaymiz-ku baribir. Portla. Portla. Qanisan? Biz jindilik qilyapmiz. Biz buni obzor qilib просто ko'rib chiqmoqchi edik, lekin jindilik qilyapmiz. Temir. Oy. Qiziq, bedroyni ham sindira olarmikin, a? Ulardan men pastgacha ketyapman men. Yo'q. Men ham. Bedroyni sindirsa lekin yaxshi bo'lardi. Hafız. Nima, men pastga tushib ketyapman, lekin bedroy sindira olmas ekan bedroy. Yo, endi qanday qilib tepaga chiqaman, a? Kiyimlarimni yechsam nima bo'lar ekan? Yo, yechmay qo'yaveray. Men uni ishlatib ko'rmadim, bolalar, uzr. Nima bu? Nima qilib beradi? Hech narsa qilib bermaydi. Mana bu nima? Bu nima qilib beradi? Hech narsa qilib bermas ekan bu ham. Diyorbek yordam. Yo'q, kreativga o'tamiz buni. Yordam beringlar. Ukam, sen ko'p yordam so'ravermagin. Nima, uni kelib bermay potratmayapti. Creeper hammadan qo'rqadigan bo'lib qolgan. Potrat degan so'z. Qani? Potrama. Bechora o'ldirib qo'yding, ha? Jinni sen kreativda o'tgansan. Aha, shuni aytsangiz bo'lmaydimi? Hammani bittada zarbada o'ldiryapmiz. Neyse, pastga ketdim. David, to'xta. Ma. Videoni tugatamiz. Yo'q, videoni tugatamiz. Keldi. Xullas, Diyorbek. Xayrlashib qo'y. Xayr hammaga. Ular sizlar bilan Ahror Bey bilan, qanaqa Ahror Bey? Vlogs Bey bilan Diyor Def bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Aytgancha men bu narsani ko'rsatmayapman. Bu, короче, o'zinglar tushunib oldinglar. Nimaligini. Nima bu? Hammaga xayr. Voy, qotib ketdi. Hammaga xayr, короче.